Birinchi darsimiz takrorlash darsi. Mol modda miqdori, molyar massa, hajm, molyar hajm. Bizda modda miqdori kimyoviy belgisi m, hajm v, molyar hajm vm, massa kichik m, molyar massa mr, nisbiy atom massa ar, molyal massa m. Biz bularni bir-biridan farqlab olishligimiz kerak. N bu modda miqdori, ya'ni mol. V hajm, vm molyar hajm, m bu massa, mr bu molekulyar massa, ar относительный, ya'ni nisbiy atom massa, m bu hop molyar massa. Molekulyar massa bilan molyar massani bir-biridan farqi bor. Endi qanaqa qilib farq qiladi? Bizda molekulyar massa hamda nisbiy atom massa o'lchovsiz birliklar hisoblanadi. Molyar massani o'lchov birligi gram, mol. Hop, mol, hajm nimalarda o'lchanadi? Hajmimiz bu litr, millilitr, metr kub yoki santimetr kub, detsimetr kubga o'lchanadi. 1 metr kubimiz bu 1000 litrga teng. 1 detsimetr kubimiz 1 litrga teng. 1 santimetr kub bu 1 millilitrga teng. 1 litr 1000 millilitr. Buni hammamiz bilamiz. Molyar hajm deyilganda biz 22,4 litrni tushunishligimiz kerak. Massa tonna, kilogramm, gram, milligram xuddi o'shanday o'lchov birliklarda o'lchanadi. Endi biz aynan modda miqdorini qanaqa qilib topishligimiz kerak? Modda miqdorini topish uchun massani, ya'ni bu massa ko'proq masala shartida beriladigan massa deb tushunsak, o'zimizga osonroq bo'ladi va buni biz molyar massaga bo'lishligimiz kerak. Xo'p, bizda birinchi masala shartiga e'tibor beramiz. 18 gram ugleroddagi modda miqdorini aniqlang deyilgan. Uglerodning massasi 18, ya'ni masala shartida berilgan massa va buni biz aynan uglerodning molyar massasi 12 ga bo'lishligimiz kerak. Demak, bizda 1,5 mol kelib chiqadi. Endi bu qanday kelib chiqmoqda deyilgan savol tug'iladi. 18 grammida mana. Bizda molyar massa gram mol dedik. Mana bu yerda gram mol bo'ladi-da. Bizda gramlarimiz mana qisqarib ketdi. 18 ni 12 ga bo'ladigan bo'lsa, 1,5 va uni mana bu mol o'lchov birligi qoldi. O'shaning uchun bu 1,5 mol bo'ldi.